Bu yoqqa qarab jilmaganda shu. O'g'laydi ketadi. Ha bizniki hali yo'q, ana jo'g'arlarda bir uylar turibdi. Yo'q ana shu it turgan yer. Sizin telefon qopti biroq. Aytar, ata qurib sizlar qoldingizmi? Hamma ko'chib ketdi deydi. Ketaversin aql deydi. Aslida bular maskan nimalar hammasi mashina chiqib ketdi. Har bir şey qochadi, qayerga boradi? Nerem ketdi. Nerem ketdi. Aldığımız zaman.